Ey qiz, kimni qizsan? Qiz emas, o'g'liman. Ey qizi, kimni qizsan? Qiz emas, o'g'ilman, aka. Ey qizi, kimni qizsan? O'zingiz kimni xotinisiz? Gapirmayman man, спокойно gapiraman va oxirgi shart Omonxon uchun mana ijobiy, bu yashil to'g'rimi? Ijobiy deyiladi. Va menga tushgan foydali narsa bu qoshiq va kapkir. Va qani bunda foydalana oladimi yoki yo'qmi? Ko'ramiz. Men foydalana olmayman, chunki Jekon ustimdan kuldi. O'zi negativ. Man Uydagilar ham yomon ko'radi o'zini. Sani подписчик laring Mani yoshligidagi o'qituvchim boshimga duduq o'qiganman-da, o'shan ustidan kulasiz hozir siz. yo'q demadim, tez gapiradi. Yo'q, bo'ldi. Ona qolganlar kuchga bizlar bugun mana sizlar bilan Буду кричать, не до конца не услышишь мои. Stakan kolani kolasiz stakanga quyganda ichida kola bor stakan kolasiz bo'lib qoladi. Kola yo'q stakan kolali bo'ladi. O'zi ma'no nima? Oq balkim qora bo'lib, qora oq bo'lib chiqsa-chi? Ma'no ma'nosiz bo'lib, ma'nosiz ma'no bo'lib chiqsa-chi? Balkim bizlar hozir hammamiz o'likdir.